Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda yangi qurilgan 5 qavatli binoni 3-qavatida 57 metr kvadrat 2 xonali kvartira sotiladi. Bahosi 420 million so'm. Mo'ljal aeroport yanında. Kirish eshiklarimiz zamonaviy sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bu yer kirgan yerimiz. Bu kvartiramiz xonalari alohida alohida. Doğrumuzda samuzeli. Issiq suv uchun eng 50lik ariston ham qo'yilgan. Devorlarimiz, pastlarimiz 100% kafel qilingan. Bu xonamiz spalnisi. Aynalarimizni barchasi plastik akvariumlardan qo'yilgan. Bu xonamiz kuxnya. Kuxnyamizda eng kuxnya mebel, gaz plitalar qoladi. Doğrumuzda ko'cha tomon balkoni. Hujjatlarni aytib o'tsam, hurmatli obunachilar, 100% tayyor. Bu xonamiz katta zal joy. Har bir xonamizda isitgich zamonaviy registrlar o'rnatilgan. Hurmatli obunachilar, Ruslanjoy kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90lik 558 60 60, 93 740 60 00. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.